Shu mehrga zor edi. Ko'ngli o'ksimasin deb ona borini bergan, hech kimdan kam bo'lmasin deb yolg'iz o'zi rizq tergan. O'g'il esa bemehr, doim edi norozi. Shu onamdan kechardim, qani bo'lsaydim qozi. Sabab shuki, onaning yurak bag'ri cho'g' edi. Alloh bergan ko'zlarning biri sog', biri yo'q edi. Ona, kelmang maktabga, uyalaman do'stlardan. Do'stlarim onalari sog', bekamu beko'slardan. Sizga esa farqi yo'q, siz meni tushunmaysiz. Men sizdan uyalaman, siz esa uyalmaysiz. Shu tariqa ulg'aydi onasidan g'azabda. Ko'rib qolsa onasin, so'zlar doim asabda. Ona ne qilishini bilmas, ona sho'rlik dil pora. Nima qilsin, ne qilsin, topolmas biror chora. Katta bo'lib o'g'il ham ta'lim olmoq shohona, onasidan uzoqqa ketmoq edi asli bahona. Ona esa ketma der, sensiz bolam netaman. Agar xo'p desang bolam, men ham senla birga ketaman. Bola birdan cho'chib ketdi. Yo'q, aslo iloj yo'q. Yosh bola emasman-ku, mendan bo'lsin ko'nglingiz to'q. Shu gaplarni aytdi-yu, ketdi o'g'il zuvillab, ona qoldi bag'ri qon, ko'zida yosh guvillab. Shu tariqa oylar o'tdi, yil o'tdi, boladan hech xabar yo'q. Ona ko'zi yo'l poylar, yuragida bir siqim cho'g'. Eshitdi odamlardan, o'g'ling xotin olganmish. Shirin shakar farzandlar ko'rib baxtli yurganmish. Ona dedi o'zicha, ha, yo'qlab boray bolamni, balki ishi ko'p bo'lsa qiynamay gul olamni. Uzoq yurib, mo'l yurib, yetib borib va qarang, qo'lidagi manzilni eshigin chertib arang. Eshikni ochib shu payt to'zib ketdi xayoli, eshikni bir qiz ochdi. Qiz o'g'ilning ayoli. Dedi ona iymanib, bolamni sog'ingandim. Shunga keldim, afv eting, juda ham sog'ingandim. Ayol uyga onani taklif qildi quchoqqa. Charchagansiz, taom yeng, ne berayin ichmoqqa. Suhbatlashib chin dildan, shodlikdan ko'z yoshlandi. O'g'li kelib shu chog' payt hammaning ko'ngli g'ashlandi. Dedi, nega keldingiz? Chaqirdimmi, qani ayt. Qaydan kelgan bo'lsang ham, qani tez ortingga qayt. Bir ko'zi yo'q onasan, bolalikdan uyaldim, ko'rinishing ham xunuk, xotinimdan uyaldim. Ona xo'rligi kelib, ko'rdi rosa izzasin, uyatdan hatto uning qaltirar qo'l tizzasi. Ona dedi, jon bolam, mayli, mayli azob ichirgin bir ko'zli badbaxt xunuk, men onangni kechirgin. Ona ketib yillar ham bir-bir quvlab o'tardi. Ona bolasini kutib o'zi yashab o'tardi. Bola esa ulg'ayib, yoshi ketib bir tomon sekin anglab borardi. Line in. The Bluetooth device is ready to pair.